مشاعر تو نہیں مشاعر تو نہیں مگر ایسی جب سے دیکھا میں نے تجھ کو مجھ کو شاعری آ گئی پیار کا نام میں نے سنا تھا مگر پیار کیا ہے سو مجھ کو نہیں تھی خبر میں تے الجا رہا الجھنوں کی طرح دوست دو میں رہا دشمنوں کی طرح میں دشمن تو نہیں میں دشمن تو نہیں نمستے دلنیاز منقا مستے لایزا خان السلام علیکم دینچ السلام علیکم قناق تشکر دیز بگو ایش قناق تشکر گامیو اوز عادتا 17 سنه بلن باقلق جدیم کب خاطرلارم بار بگون قناق در رمانتی کیفیت من تارسا وای دلنیاز دلنیاز فرصت اونو باشلاش گیری بلس بو کتاب تا دلنیاز tush haqida juda ham chiroyli she'rlar bor ekan. Siz hozir meni bu gaplaringiz bilan tush ko'rdi deb o'ylayapsiz shekilli. Albatta, albatta. Yoki nimadan ilhomlandingiz? Albatta, qanaqa qilib ilhomlanmaslik mumkin? Qarang, studiyamiz go'zalligini. To'g'ri. Juda ham ajoyib. Lekin hamkasblarimiz maqtashganda ishonmagandim, to'g'risi. Boshladik. Albatta. Assalomu alaykum aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar. Namaste. Yo'q, buni qamasdan. Avvalambor assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Sizlar bilan shuncha ko'rsatuvda videolashib turganimizdan nihoyatda xursandmiz. Albatta, ananaga ko'ra dasturimizni fitness daqiqa mashqlar bilan bajaramiz Dilnyoz. Bugun yoga emas, hind musiqasi sadolari ostida yoga bilan shug'ullanamiz. Qarang, maxsus joy ham bor studiyamizda. Qanday? Ana endi sizni majburlash fitness mashqlarini mana shu yerda bajaramiz. Qani ketdik. Va Dilnyoz. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, o'zimizning milliy telekanalda Shirchoy dasturi davom etadi. Biz ayni daqiqalarda hamkasbim Dilnyoz G'afforov bilan studiyamizga ko'rsatuvimizning ilk mehmonini taklif etamiz. Demak, ajoyib iste'dod egasi, ajoyib bir sulola vakili. Hozir qo'shiqlarni ijro etaman, teletomoshabinlarimiz bitta topshiradi. Qani. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Albatta, aziz muxlislar, kutib oling Shirchoy dasturining bugungi mehmoni. Ovozlari allaqachon sizga kelyapti. Marhamat, Otabek Rustamov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Siz bilan diydorlashtirganimizdan juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Dilnyoz, marhamat, mehmoningizga shirchoy. Marhamat, ko'rsatuvimiz ananasiga binoan sizga shirchoy taqdim etamiz. Qaynoqqina, tatib ko'ring. Tatib ko'raman. Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Men sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman hamda bu yerda o'zimni kasbdoshlarim, do'stlarimni ko'rib, sizlar bilan erta tongda shirchoy ko'rsatuvda o'tirganimdan xursandman. Biz ham sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. O'zi shod guruhining yigitlari barcha ijodkorlarini ko'rganda, o'zingdan shodlanib, xursand bo'lib ketasan. To'g'ri. Rahmat. Albatta, albatta, Dilnyoz juda ham to'g'ri fikrlarni bildirdilar. Ana endi suhbatlashib boshlaymiz. Yaxshilab joylashib olishingiz mumkin, Otabek. Qayerda shod guruhi? Nima bo'ldi? Shod guruhi shu yerda. Shu yerda shod guruhi. Shod guruhi shu yerda. Endi nima demoqchiman? Har bitta ijodkorni nimadir bilan boshlaydi o'zini, san'atini. Biz do'stlarim Shuhrat, Doniyor bilan xabaringiz bo'lsa, kollejdan birga o'qiganmiz, o'sha institutda birga o'qiganmiz, hayot davomida birga 14 yil ijod qilgan bo'lsak, shu 14 yil ichida biz ko'p narsalarga erishdik ham, nimadirlarni yo'qotdik ham. Demoqchiman, shod guruhida ijod qilganimdan men nima deydi, faxrlanaman.
Hech qachon afsuslanmaysiz? Ha, hech qachon afsuslanmayman. Shod guruhi yuragimda har doim. Nima demoqchiman? Qayerga borsam, mana hosil etganligi shod guruhidagi Otabek degan gap men uchun juda faxrli, men faxrlanaman. Biz odatda ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatamiz, do'stlar haligacha barcha aloqalar, suhbatlashib, qanaqadir bir ijodiy yangiliklar bo'lsa yoki qanaqadir bir maslahatlar bo'lsa, Shuhrat hozir o'zi ijod qildi. Doniyor hozir boshqa ishlar bilan band. Demoqchiman, shod guruhini shunda to'xtatdik. Shod deganda mana sizni yoki sizni ko'zingiz oldiga 3 ta bola keladi, to'g'rimi? Faqat to'g'ri. Men aytmoqchiman, Shuhrat o'rnini Doniyor bosa olmaydi, Doniyor o'rnini hech kim bosa olmaydi. Men o'rnimni hech kim bosa olmaydi guruhda. To'g'ri. Har bir kishining o'rni bor. Borligi uchun to'xtatdik. Bir xil guruhlarga o'xshab, ikkita bola olib, darsni ishlab ketish bu chiroyli emas. Shod degani shunda qolishini, bu mening shaxsiy fikrim. Shunaqa qolishini xohladik. Shod guruhi o'zi aslida har bir xonandani ismidan olingan. Shuhrat, Otabek, Doniyor. Lekin to'g'ri, masalan, oladigan bo'lsak, misol tariqasida muxlislarimiz juda ham yaxshi bilishadi. Mana Setora guruhi ijodiy faoliyatini to'xtatganda yangi setorachilar kashf etildi va u unchalik ham muvaffaqiyatli bo'ldi deb ayta olmaymiz. Chunki muxlislar baribir originalni sevib tinglashadi. Instagramdagi sahifalarimizga juda ham ko'plab muxlislar Shirchoy dasturiga shod guruhini taklif eting va ularni nima uchun alohida yakka xonanda sifatida faoliyat olib borishganligini sabablarini o'rganing. Hali unchalik aniqlik kiritilmagan bu mavzuga. Mana bu yangi ma'lumotlar bu tomoshabinlar uchun qiziq, muxlislar uchun qiziq. Men barcha muxlislarimizni Shuhrat nomidan ham, Doniyor nomidan ham shod guruhi muxlislariga katta salom demoqchiman. Va katta rahmat ham demoqchiman, shuncha bizni qo'llab-quvvatlab, bizning xalqimizning duosini olib shu darajagacha keldik. Endi bu yog'iga qani bitta ijod qilib ko'raylik. Xudo xolisa, balkim yaxshi bo'lar. Bu yaxshilikka. Yaxshilikka. Do'stlik hammasi yaxshilikka. Bu ijod. Albatta, albatta. Yuqorida dasturga olish jarayonlari boshlanmasdan avval aytib o'tdingiz, shod guruhi bo'lib, 3 ta o'rtoq, 3 nafar o'rtoq, hatto multfilmlarda ovoz berishga ham tashrif buyurgansiz, kelgansiz, ishtirok etgansiz, to'g'rimi? Siz Bo'riga ovoz bergansiz. Bo'riga o'sha Panda multfilmiga, bilmayman, Sardor Rahimxonmi yoki Ulug'bek Rahmatullayev qahramonga, anu 3 tali qaroqchilarga shod guruhiga berishgandi o'sha. Har galgidek shod guruhga qaroqchi rolini o'ynab va qaroqchilarga ovoz berishga muvaffaq bo'lgansiz. Otabek Dilnoz bilasizmi? Men bolaligimda emas. Kattaroq vaqtimda ham. Haligacha ham. Haligacha ham. Qo'sh-qo'sh. Alisaning sarguzashtlari? Yo'q, Qirol sher. Qirol sher? Multfilmini yaxshi ko'rardim. Simba. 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 Kim bo'lganingda ham mening zurriyodimsan, sen qirolsan. Shuni unutma. Otajon, ilgarigidek endi qirol bo'la olmayman dedi-ku. Mufassa qani Mufassa? Ana men o'ldirdim Mufassani. Qattiqroq dedi-ku. Balandroq hamma eshitsin. Men aytmoqchiman, maza qilib qayta-qayta ko'rganmiz. Albatta, dublyaj zo'r. Dublyaj juda zo'r, multfilm juda zo'r. Elton Jon zo'r. Qo'shiqlaridan haligacha juda ham. Albatta. Bilasizmi? Nega nuqulsini nozik joyiga men himoya qilishim kerak deydi-ku. Shunaqa o'sha ovoz, shunaqa yoqadi. Albatta, albatta. Umar Abdurazzoq ustoz. Nafaqat bolajonlar, balki kattalarni ham qalbidan chuqur joy olgan. Dublyaj haqida bejiz so'z ochmadim, chunki muxlislarimizga, teletomoshabinlarimizga yaxshi ma'lumki, tug'ishgan opangiz, jonajon opangiz, ustoz xondan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Dildora Rustamovani jonajon ukalarisiz. Jonajon joniga tegib ketgan. Nima uchun? Mana oiladagi muhit qiziq menga. Maktabdan. Aynan Nasriddin aka Rustamovni filmlarini, ayniqsa spektakllarini, ayniqsa ovozlarini, Mashrab rolini ijro etgan vaqtlarida hozir kungacha mana hozir teletomoshabinlarimizni ko'z oldiga keldi. Hattoki etilgan ariyalardan haligacha ta'sirlanamiz, to'g'risi. Albatta. Men haqiqat bu. Dadam rahmanligini juda anaqa bo'lib eslashim dedi, bo'ldi, bugun siz bilan boraman. Men yoshligimdan teatrda o'sganman-ku, endi har kuni ko'rasiz o'sha spektakl. O'sha devonani o'ynardi dedi. Yig'lamayman dedi. Bunda dada yig'lata olmaysan. Yig'lamaysanmi? Yig'lamayman. O'tirardim, ketdi spektakl hamma ko'rib, ertani Farog'at Rahmatova xalq artisti anaqa endi har kuni ko'rganman-ku, ay bugun yig'lata olmayman. O'tirsam shu anu joyi bor-da, shu bitta non so'raydigan joy bor dedi. Shu bitta non bering deganlarda shu o'g'lar mana yetbegan sharilab oqardi de, ishonasiz. Demak, teatr bu o'z vaqtida o'z ijrosini xalqqa joyida bera oladigan his tuyg'uni bu teatrdan
Nima deydi? His qilish mumkin. Beradigan joy bu teatrligini bilganman. Shu yerda bilganman. A uyda boshqa inson, hayotda boshqa inson, lekin sahnada bo'ldi. Nega shuni ishlarini davom ettirmadim? Davom ettirman, men chunki yoshligimdan ko'rdim, aktyorlik, aktrisalik qiyin kasb. Hamma zo'r kasbni bo'ylaydi, men balkim sizlarga yo'q, lekin bizani san'atkor bo'ladi deb katta qilishmagan. Opam ham, meni ham. Men muzikani shkolaga berishmagan. Chunki men xitoy tilida o'qiganman, qiyin maktabda. Men xitoy tilida bilganmanki, o'zimda ovoz borligini sezib qolganman. Shuning uchun domlalarimga haligacha 59-chi o'rta maktabda o'qiganman, yaxshi ko'raman maktabimni. Bitta dona qo'shiq aytib berib, hammani ko'ynini olganligim uchun sezganman, menda ozgina ovoz borligi uchun. Qaysi tilda? Shunda xitoy tilida ham aytganman. Qiziqishlarni anglab yetgan vaqtda eng asosiy. Vaqtda yosh edik. Hozir kunda Botir Zokirov qo'shiqlaridan Layli degan qo'shiqlarni ustozim Farruh Zokirovdan ruxsat olgan holda Layli Layli shu qo'shiqni qaytadan Jasur Badalboyev bilan birgalikda musiqiy sayqal berib, eshitib ko'rib, shuni xudo xolasa yana bir gullar degan qo'shig'im bor. Hozir yaxshi shu Badalboyev bilan ishlayapman, Jasur Badalboyev, Sarvar Ahmadxo'jayev okam bilan ishlayapman. Xuddan ke, ashli et, xuddi shunaqa bo'ladi o'zim. Ashli etaman. Demak, siz shu energiyam. Lekin qanaqa qabul qilishligini bilmayman, ochig'i. Teatr haqida to'xtalib o'tdingiz. Mana shunday fikrga kelishingizga nima sabab bo'ldi va o'shanda siz necha yoshda edingiz, sir bo'lmasa? Qaysinga? Yig'lata oldi. Yig'lata oldi dadammi? Chunki aktyor aktrisaning farzandligi juda ham menimcha bilmadim. Men bir uxlasangiz, bir baqirgan ovozda uyg'onib ketasiz, shunda tursangiz, borsangiz, anaqa obrazni kitob o'q, anaqa rol qadrayapti. Tinchlimisan? Qulayver bolam, anaqa qilyapman, rolda. Bir baqirgan boshiga, ha. Yuqlayapsiz shunaqa yig'ida yig'ilda eshitasiz. Dedi nima yuniga yig'layapsan, san aralashma. Rol qadrayman. Men shularni ko'rib shu mushta katta bo'ldingiz. Qiyin. Men qiyin deb o'ylayman aktyorlikni. Shuning uchun ham aktyorlik sohasini tanlamadim, rejissorlikda o'qiganman. Rejissorlik yo'nalishida. Teatralni aktyorligi qoyil qolaman. Agar o'z kasbini juda mahoratli joyiga yetkazsa, o'rnimdan turib qarshi chalish yaxshi ko'raman. Lekin qila olmasa o'rnimdan turmayman. Shunaqa. Qabul qildingiz yoki qila olmadingiz ko'rsatasiz. Shunaqa. Endi esa bizni ko'rsatuvimizda foydali nonushta sahifasi bor. Keling. Albatta. Oshxonada suhbatimiz davom etadi. Bejizga bu savolga qaytganim yo'q, chunki aynan shu jumla bittagina non ber degan jumlasi sizga bitta nafaqat bittagina non, balki foydali nonushtani biz emas, balki birgalikda tayyorlaymiz siz bilan. Bizga nonushta qilib bering. Iltimos. Iltimos. Lekin men tuxum qovurish bo'yicha chempionman. Tuxum qovurish bo'yicha? Tuxum qovurishi mana hamma biladi. To'g'rimi? Uni qanaqa qovuradi? Har xil. Har xil. Har xil. Har xil. O'g'il bolacha chempion. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, Shirchoy dasturi davom etadi. Ana endi biz mehmonimiz Otabek Rustamov bilan oshxona tomon yo'l olamiz. Bizni kuzatishda davom eting va bilib olasiz, biz hozir tuxum pishiramizmi yoki boshqa bir nonushtani birgalikda tayyorlaymiz. Eng muhimi och qolmasak bo'ldi. Albatta, ketdik. Hayolimda bo'lding uzutu Sen izlab qirg'oqqa bordim Osh to'lqinlar pishqirgan tunda Topib ber deb oyga yalvordim Ishon bunda seni doimo Esga solur chiroyli kunlar Sho'x yulduzlar salqin saharlar Esga solur baxtiyor kunlar Sho'x yulduzlar salqin saharlar Esga solur baxtiyor kunlar Keling, mehmon. Albatta, mana shunday ajoyib qo'shiqlar bilan Ishni nimadan boshlaymiz? Ishni siz o'rtaga o'tishdan boshlaymiz. Nimaga? To'g'ri berasiz.
Birgalikda bajaramiz. Ha, birgalikda o'qilaymiz. Ha, bizda odatda mehmonlar uzr tayyorlashadi. Ochib beraman. Yaxshi. Qanday taomlarni sevib iste'mol qilasiz? Osh. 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 Hello. O'ldirsam osh o'ldirsin dedik-ku. Osh. Osh. Oshdan keyin mayli ana dimlama. Tayyorlashni bilasizmi? Osh menga hamma narsasini tayyorlab bersa qilishi bilan. Qovurishi, damlashnichi, maromigacha damlaymiz. Yo'q, men maqtamayman, maromigacha qila olmayman. Bizningimiz Shuhrat bu ishni qotirdi. Lekin siz aytib o'tganingizda tuxumni zo'r qovursiz kerak, ya? Tuxum bo'yicha chempionatda men diplomlarim bor. Men Kanadada bo'lib o'tgan chempionatda qatnashganman. Unaqa iltimos qilib yalinib kelishganda ham ko'rsatmasdan bekitib qovurgan joylarim bo'lgan. Bor diplomlarim bor, birinchi o'rinni olganman, lekin sizga tavsiya qilaman mana bu kivini tatib ko'rishni. Mana hozir studiyamizda ustoz san'atkorlarning qo'shiqlaridan xirgoya qildingiz, masalan, o'zingizni qo'shig'ingizni ham tanlashingiz mumkin, to'g'rimi? Lekin biz mana hammamiz o'qiganmiz, bilamiz, imtihon degan narsalar bor. Men uchun bu ko'rsatuvam bir imtihon deb bo'ldi. Shuning uchun qo'shiq deganingizda menga shu ustozlarimizni shu eski qo'shiqlari baribir insonni yuragida bir qanaqadir ano tomirlarini jimirlatib yuboradi-da, bir so'zlari ham, so'zlari, ohanglari. Ohanglari esda qoladi. Masalan, ohangi bo'lsa ham esda qoladi. Menga mana shunaqa va yoqimli, to'g'rimi? Blenderni olamiz, ham menimcha stol ustiga ish qizg'in ballada. Albatta. Qani? Olamiz, olamiz. Xo'sh, bu tomonini to'g'ri qo'yib olsak, mana, tayyormiz? Davom etamiz. Oldik, davom etamiz. Yaxshi. Yangisi sizga. O'zi qiz bolalarni joyi oshxonada, bilasizmi? Oshxonada. Idish-tovoq yuvish bilan mashg'ul bo'lish kerak. Voy, yong'oqni ham solib yuboramiz. Yong'oqlar ozgina, chunki yong'oqda ko'p gap bor. Eskidan agar eshitgan bo'lsangiz. Men o'ylabman, bezak beramiz deb o'ylabman. Xayolimda muzqaymoq. Bor, bor, ozgina bezagimizni olib qo'yamiz. Hamda yogurt solamiz. Yogurt kam emasmi? Nima deb o'ylaysiz? Bo'ladi, menimcha. Qo'shib bersiz. Degan musiqa bo'ladi, rostmi? Mana. Endi biz unaqa narsalarni ushlashishi uncha chempion emasmiz. Baribir biz ko'proq o'sha kokteyl bormi deb nima deydi? Kirib kelamiz, deyin so'rab. Tayyoriga ko'proq. Tayyoriga ko'proq, endi yopamiz. Yigit kishiga 40 hunar oz deyishadi. O'rganib olgan bu foydadan xoli emas. Mana shu joy dasturida sizga foydali. Endi bemalol kokteyl tayyorlayman deb maqtansangiz ham bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Oldin tatib ko'ramiz, Dilnyor. Ha, tatib ko'ramiz. Bo'ldi menimcha. Bo'ldi. Bo'ldi menimcha. Eshitdingizmi, mana bu? Tushundingizmi? Xuddi avtomashinani o't oldiryapsiz-u, hech o'xshamayotganga o'xshaydi. Shuni eslatyapti. Qani? Qalay. O'sha bir tutgan. Bundan buyoq. Так, birinchi bo'lib. Birinchi bo'lib o'zingizga. Sizga? Ha, menga. O'zingizga. Rahmat, o'zingizga. O'zimga. Bezatib beraymi? Yong'oqnimi? Yong'oqni. Yo'q, bu fikrimdan qaytdim. To'xtang. Qaytganingiz yaxshi bo'ldi. Qaytganingiz uchun, undan uchun. Mana buni olasiz, og'zingizga sovarasiz. Keyin kokteyl ichasiz, o'shanda aralashtirib ichasiz. O'shanda zo'r gap. Qo'lingizda masxoqa bor-da? Bor-da, bor, qo'llarni topdingiz. Yong'oqni mana sizga ham tavsiya qilaman. Yong'oq, keyin kokteyl. Qani, tatib ko'ramiz. Bora. Sizga gap bo'lishi mumkin. Mendan takrorlab, deyapsizmi yoki yoqdimi sizga? Yangi qo'shiq paydo bo'ldi. Zing zing zing. Mazali, totli, lazzatli. Lekin juda ham shirin. Otabek aka, bilasizmi? O'ylaymanki, bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz, ayniqsa bekajonlar, bajonidir. Ushbu kokteylni qanday tayyorlanishi, qanday hozirlanishini yozib oldilar. O'ylaymizki, yaqin insonlarga, oila a'zolariga, o'z farzandlariga bugunoq tayyorlab beradilar. Albatta. Foydali. Hamda hali qutuldingiz, mayli. Hali siz aytgan o'sha Kanadada yutib kelgan diplomlarim olib kelaman. Bu hozir emasmi? Yo'q, bu hozir emas. Bu o'sha tovani ham olib kelasizmi? Skvorodkani ham olib kelaman. Tovar. Shot bo'lamiz. Shot guruhini yodga olamiz. Aynaqa qarorda esa Dilnyoz, Otabek ham yoqimli ishtaha, osh bo'lsin.
Ana endi joylashib oldik. Sizga tezkor savollar bilan murojaat etamiz. Tayyormisiz? Tayyorman. Savollarimiz qiyin emas. Juda ham oddiy, lekin muxlislarga qiziq bo'ladi. Marhamat, Niyoz, boshlang. Eng yoqtirgan filmingiz? Gladiator. Oo. Nima uchun? Yaxshi ko'raman. Soz bilan ayta olmayman, yaxshi ko'raman. Qoy. Gladiator. Davom etamiz. Siz uchun ideal xonanda. O'zbekistonda? Jahon estradasidan. Jahon estradasi Michael Jackson. Endi O'zbek estradasidan? O'zbek estradasidan Farrux Michael Jackson. Farrux Zokirov. Farrux Zokirov. Yalla guruh. Yalla guruh. Tushunadim. Armoningiz. Armonim bor. Yaqin insonim, vot otajonimni mana bir yaxshi birikta hayotimdagi vaqtlarda yonimda turmaganlari bu uchun men uchun armon. Bolajonlar bilan tez til topisha olaman deb aytasizmi? Juda ham. Konkurs bo'lsa YouTube chiqaman. Erkatoy bo'lganmisiz? Yo'q, bitta o'g'ilman. Erkatoy emasman. Nechta qiz? Ikkita qiz. Ikkita qiz, bitta o'g'il. Hammani qiynaydigan savol, qachon uylanasiz? Voy dot, voy dot, voy dot. Bo'l. Qachon? Xudo xolasa 2008. Hali uylanmaganmisiz degan savol bu, qo'shimcha qilishimiz mumkin. 2018-yil. 2018-yil, xudo xolasa. Bo'pti, kunini ayting. Yo'q, kunini ayta olmayman endi. Xudo xolasa 2018-yilda uylanaman. Hamma barchadan to'yga taklif qilaman. Siz sevgan asar. Men sevgan asar. O'z umuman kitob o'qishni yaxshi ko'rasizmi yoki? Yaxshi ko'raman, bir-bir unaqa ko'p ham o'qimayman, o'qi deyshgandan keyin o'qiganmiz har doim. Dadam rahmatli o'qigan, opam o'qigan, bir-biriga kitob talashishardi-da, u ikkalovligida bo'lgan bahsni eshitgan ekanimdan keyin men u kitob o'qishim kerak emas. Chunki siz u yerdagi hamma ma'lumotlarni eshitib bo'lgan bo'lasiz. Ma'lumotni bo'ldim, tushunasizmi? Dadam rahmatli o'qirdi, bitta opam o'qirdi. Qirol lir uni opam aytib bersa-da shaytanatdi uni Yulduzli turlar, men o'zim yulduzli turlari boshdan oxirgacha o'qib, mazza qilib. Muallifi kim? Yulduzli turlarni ana qildi. Yo'q, joydan o'shirgansiz. Ana ko'rdingizmi? Yulduzli turlar prim qo'rqib. Sizga tergov qilishni aytdingiz yo'q. To'g'ri, Qodirov, yulduzli turlar. Eslash kerak. Eslash kerak-da, endi bittada bo'lib qoladi-da. Tushunarli, birinchi shartimizdan muvaffaqiyatli o'tib oldingiz, tabriklaymiz. Keling, endi bir ajoyib shartimizni shuni e'tiborlaringizga havola etsak, aziz tomoshabinlar, bugun gal ko'rsatuvimizda ham o'tkazgandik, suratdagi sir. Mana sizga surat taqdim etamiz. Mana shu suratda siz nechta panda borligini sanab berishingiz kerak. Sanab beraman. Qani sanab bering. Nechta? 6 tasini ko'ryapman-da. Boshqa ko'rmadingiz-a? Yo'q. Yana 3 ta topib bersam-chi? Ishonaman. Ishonaman. Demak 6 ta? 6 ta. Oxirgi javob 6 ta. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Saning, saning, saning. 6 ta. Keling 6 ta da qoldim. Meni ko'zimga 6 ta ko'rindi. Endi qarang. Endi saning. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta. 9 ta panda bor bu yerda. Gap yo'q. Tabriklaymiz. Rasman bitta san'at. Juda albatta, albatta. San'at, san'at. Shuncha san'atga omad. Albatta, san'at insonni faqat va faqat ezgulikka chorlaydi. Yana o'yinimiz bor. Charchab qolmadingizmi? Yo, futbol to'g'ri savol bermadinglar. Futbol haqida. Men futbol jinisiman. Men to'ylanib tashab futbolga ketib qovuraman. O'zbekiston o'ynasa men birinchisiman o'shalarni. Xo'p. Qaysi jamoaga muxlislik qilasiz? Real Madridman. Futbolga qiziqsiz, nimaga futbolist bo'lmagansiz? Men san'atkor bo'lmasdim. Futbolist bo'lardim. Avtohalokatga uchraganman mototsiklda, mototsikl meni urib ketgan. Men yiqilganman, shotut. Eslasanglar yo'lda shotutlar. Buxoroda endi yo'lda shotutlar. Men endi yozib berib yuborishardi deb bizani, bizi bobom buvimlarnikida. Ta'tilda. Tutib kelurganman katta-katta, yava meni urganda bu yoq betga tushganimda nima demoqchiman, yugurib kelishganda shotut bor-ku og'zimda. Shunda berganda u qon bo'lib. Tabiiy grim bo'lib. Voy bacham deyshganda. Dadalariga nima deymiz buni, ota-onasiga nima deymiz deyshganda. O'sha yerda o'shan 7 yosh bo'lganman o'sha vaqtda. 7 yosh. Juda sho'x bola bo'lganman. Shundan keyin hay yugurma. Hay cho'milmasin. Voy unaqa qilmasin. Voy mamnaq qilmasin. Sport mumkin emas. A, u baribir lekin ko'pda o'ynab katta bo'ldik, uni qilib katta bo'ldik demoqchiman. Ehtiyot qilishganmi? Shu sabab avaylab asrab, asrab shunaqa bo'lganman. Bekitdan olaman. Xudo xolisa o'g'il farzandli bo'lsam, ashli etsa shapaloy edi, futbol o'ynaydi. Dadam rahmatlining orzulari deb o'ylayman shu narsani. Men chunki yoshligimda dadam rahmatli olib borganlar paxta ko'r stadioniga.
lotereyada ko'p to'yib olganmiz, chunki u voqealar ko'zimning oldidan ketmaydi. Mana shu narsani farzandim bilan qilish xohlayman. Bizning milliy jamoalarimizdan qaysi jamoaga muxlislik qilasiz? Lokomotiv, Paxtakor yoki Bunyodkor? Men hammaligida yaxshi insonlar bor, yaxshi ukalarimiz, yaxshi akalarimiz bor, gaplashib turamiz ular bilan. Demoqchiman, futbolimiz o'zi zo'r bizda. Faqat shu terma jamoaga kelganda ozgina sostav tanlashi menimcha joylasha olmaymiz-da. Shuni yo'lga qo'yib yuborsak, biz o'zi vatanimiz futbol yaxshi ko'p ko'radigan futbol. Menimcha futbolda ayniqsa o'yin ketayotgan vaqtda bemalol o'sha trener vazifasini bajarsangiz kerak-da. Yo'q, men ana qilmayman, kimdirlarga o'xshab zborningni beringlar. Yo'q. Berisi isbotla olayman. Davron Kabulov bizni ko'rmayaptilar degan umiddamiz. Ya, ko'rgan taqdirda ham aytmoqchiman, bemalol. Albatta, albatta. Chunki raqobat bo'lsa yaxshi-da. Hozir bu fikr, har bir bu tomon bo'lmaydi, bo'lmaydi. Mana millionlar o'yini futbol haqida ham gaplashib oldik. Yana bir narsa qiziqtiradi Lazizaxon, kechirasiz, gapingiz bo'ldi. Mana boshida aytib o'tdingiz, men rejissyorlik yo'nalishida ta'lim olganman deysiz, lekin birorta film olganingizni bilmaymiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Nega? Yo'q, yo'q. Men chunki xonada bir filmda bo'lardi. Men chunki xonadanlikni yaxshi ko'raman. 8-9 sinfimgacha skripkacha olganman-da, 9 sinfdan anaqa yuridik kollejga kirib ketganman deydi-ku. Menda unaqa hali hammasi oldinda rejissyorlik yo'nalishni o'qigandan keyin bir marta bo'lsa ham, qandaydir bir lavha bo'lsa ham o'zimni mana demoqchimanki, shu vaqtda kelib, men xohlayman o'zimni yaxshi o'sha yaxshi nima deydi, anu masalan kliplar olishni xohlayman. O'zim bu ashli aytganimda xayolan nimadir ko'raman. U rejissyor ko'rmaydi men bilan. Masalan, o'zingizda ham bo'ladi-yu, shu narsani men xudo xolisa klip orqali rejissyorlik qilib ko'rishim mumkin. Birinchi o'rinda xonandachilikni yaxshi ko'raman. Sahna sahnaga meni chiqarib yuboringlar, men ashli aytib beraman, bo'ldi. Men gapira olmayman. Shunaqa. Tushunarli. Ayni daqiqalarda muxlislarimizga, teletomoshabinlarga tilaklaringiz, marhamat. Shirchoy ko'rsatuvini men eshitmayman, muntazam ravishda ko'rib boraman hamda davom ettiraman. Shuni sizlarga ham tavsiya qilaman. Shirchoy ko'rsatuviga gap yo'q. Tashrifingiz uchun, samimiy suhbat uchun alohida minnatdorchilik izhor etamiz. Katta rahmat. Studiyamizda xush ko'rdik. Kelib turing. Rahmat. Har doim sog' salomat bo'ling, ijodingiz bundan-da gullab yashnasin. Xudo xolis. Rahmat. Sizlarga ham omad. Sumbula jon, sumbula, sen meni xolim so'ra. Xolim zabun aylagan o'shal sayroq bulbula. Xolim zabun aylagan o'shal sayroq bulbula. Aziz muxlislar, hayron bo'lmang. Hamkasbim Dilnyoz Bijizga bu qo'shiqni yodga olganlari yo'q, chunki Shirchoy dasturining navbatdagi mehmoni o'z kasbining mohiri, malakali jurnalist va shoira, O'zbekiston yozuvchilari va jurnalistlari uyushmalari a'zosi Sanobar Faxriddinova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bilan ko'rishib turganimizdan benihoyat xursandmiz, marhamat. Shirchoyda. Rahmat. Qatib ko'rasiz. Teletomoshabinlarimiz bilan salomlashib olish imkoniyati bor sizda. Assalomu alaykum. Bizni ko'rib turgan qaro ko'zlarning hammalariga yaxshi tilaklarim baxshida. Yangi yil, yangi baxt, yangi istiqbol siz tomon, biz tomon, hammamiz tomon bo'lsin. Biloyim neki niyatimiz bo'lsa, Tangrining o'zi ijobat qilsin. Aytingizchisin. Suhbatimizni chiroyli bir turdik bilan boshlasak, menimcha ayni muddao bo'lar. Nima dedingiz? Rahmat, Lazizaxon. Sizlarni ko'rsatuvlaringizni har ertalab, erta tongdan menimcha ishga otlanayotgan har bir teletomoshabin ko'radi. Biz o'zimiz ham maza qilib ko'ramiz. Va kayfiyat ko'tariladi. Shirchoyni unutib qo'yganlar darro uyida sizlarga havas kelib, shirchoy tayyorlay boshlaydi-da. Men shuning uchun shu ko'rsatuv menga imkoniyat berilgan ekan, ko'rsatuvda bir kayfiyat ko'taradigan hazil she'r bilan o'zimni nimani boshlasam. Bilasizlar, o'zbekchilikda qiz va yigitni uchrashuvga chiqarishadi. U bir necha yil ko'rishib yurgan bo'lsa ham, yo umuman ko'rishmagan bo'lsa ham, baribir uchrashtirib olish taomilga odatga kirgan. Mana shunday uchrashuvga chiqqan yigit tilidan bir she'r yozganman, chunki bu Oila jamiyat gazetasida ishlayotgan paytimda qiziq voqealar bo'lgan, bir yigit kelib shuni aytib berganda sevib qoldim, yanga jonim, sevib qoldim. O'z o'zimni bilib bilmay o'tga soldim.
uchrashtirgan qizingizga uzurim bor. Yonidagi dugonasini sevib qoldim. Qaraya. Malohatda tengsiz ekan ul qalam qosh. Go'zallikda oylar bilan husn talosh. Dugonasini ta'rif etar, tilida bor. Voh, bilmasay o'zini der, yurak bebosh. Qiyin ekan, tanlab sevmoq qiyin ekan. Uchrashuvlar bekor ekan, o'yin ekan. Ul chetida bo'lsa hamki dunyolarning peshonanga yozmish yoring tayin ekan. Suluv qizlar, suzgun qizlar, tinglang meni. Dugonasiz yolg'iz chiqing visol kuni. Dog'da qolmang, kuyov bo'lmish o'zi bilmay soqchi qizga topshirsaga yuragini. Ana bo'lmasa. Bu she'rni barchamiz bilamiz. Chunki O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Shuhrat Qayumovni albatta bu she'ringizdan foydalanib qo'shiq qo'yganlar, menimcha adashmasam, to'g'rimi? To'g'ri. Bu qiziq bo'lganda Shuhratjon, endi biz shu she'rlarimni ba'zan radioda, televideniyada yoki bir uchrashuvda juda katta tadbirlarda qo'shiq bo'lganini eshitib qolardim. Biz Shuhratjon bilan televideniyada ishlagan paytda tanishdik. Shu bir kun kitobimni, yangi chiqqan kitobimni bersam, telefon qildilar, "Opa, qo'shig'ingizni eshiting." deb. Sevib qoldim yanga jonim, sevib qoldim. Juda ham chiroyli she'r ekan, juda ham chiroyli. Hazilomuz, lekin haqiqatda bor, lekin sanobarab o'z-o'zidan savol tug'ilyapti. Sovchilik institutlari nima bo'ladi? Unda degan o'rinli savol tug'ilyapti. Bizga ma'lumki, ko'pchilikka ma'lum, sizning she'rlaringiz juda ham mashhur. Ko'plab mashhur xonandalar tomonidan qo'shiq qilib ijro etilgan, masalan aytadigan bo'lsak, to'g'ri san'atkor, rahmatli O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Muhriddin Xoliqov, Oxunjon Madaliyev. Albatta, albatta. O'ylaganmidingiz shunaqa mashhur shoir bo'lib ketaman deb? Ilk marotaba qalam tebratayotganingizda. O'zi bilasizmi, Lazizaxon? Endi uzoqdan boshlasam, lirik chekinish qilsam maylimi? Mayli. Mayli. Mening bobom Amir Olimxonning mirzosi bo'lganlar, bobom. Mana gap. U bobom shu qadar g'azal chiroyli o'qiganlar, chiroyli yozganlar va o'zlari ham nihoyatda chiroyli inson bo'lgan ekanlar. Bobom chiqib xalq ichida shu g'azal o'qisalar, mahliyo bo'lib qolishar ekan. Turdibek deb atashar ekan, endi butun Buxoro, Shahrisabz yaxshi bilgan. Va bu xislat ayamga o'tgan. Saidaxon ayam bo'lganlar. Boshqa sohada ishlasalar ham, shu meni shoira bo'lishim istab, 3-sinfligimdan menga faqat doston olib kelib berardilar. Nega nasr emas, dostonligini men hozir bilaman, hozir tushunaman. Shu shoir bo'lsin degan ekanlar-da. Shu 3-sinfligimdan she'rlar yozib, nimalar qilib ayam ko'rib berardilar. Tong yulduzi, Gulxan, Absayid Ko'chimov menga xatlar yozardilar. She'rlaringiz juda ham yaxshi, sinim, yana harakat qiling, u bu va har bayramda gazeta va jurnallarda menga atab tabriklar chiqardi. Bu bilasizmi, juda ham katta rag'bat bo'lgan. Faol ijodkorlar yoshi ijodkorlar. Juda ham, ha, juda ham rag'bat bo'lgan va shu bilan she'rlar yozib shu butun respublika gazeta jurnallarida chiqavergandan keyin shoir bo'lishga, jurnalist bo'lishga harakat qilib qolganman. Menga Temur Ubaydulloh, Gulxanda ishlaydigan Absayid Ko'chimovlar menga tavsiyanoma berishgan va o'qishga kirishimga ularning ham ma'lum darajada hissasi bo'lgan. Shundan keyin mana yozib, voy-voy 40 yil qaram tebratimman. 40 yillik jurnalistik faoliyatimda juda millionlab odamlar bilan uchrashdim, ularning hayotini o'rgandim, turmush tarzini, ularning tajribasini, ish tajribasini o'rgandim va hammasidan nimadir oldim. Va ularni hamma gazeta jurnallarda, radioda, televideniyada, kitoblarda yoritdim. Mana bugun juda xursandman. Albatta, uchrashib turib shu vaqtda gaplashayotganimiz. Juda ham to'g'ri, Sanobar opa, bu sizning tinimsiz mehnatlaringiz, mashaqqatlaringiz mevasi. Bolalikda olgan bilimlaringizni ham yodga olishimiz mumkin, chunki bolalikda olingan bilim toshga o'yilgan naqsh deb bejiz aytishmagan. Bilasizmi, shunday ma'lumotlar bor. Shoirlarni
хофизларни мактаби бўлмайди. Уларга яратган томонидан инъом этилган сирли қобилият, истеъдод деймизми, юқтирган бўлиш керак дейишади-ю, халқ тили билан айтганда. Сиз қана қарайсиз бунга? Худога шукр, агар менга озгинагина учқунидан берган бўлса, мана кўплаб шеърий топламларим чиқди, публицистик китобларим чиқди. Ва шеърларим елнинг энг машҳур қўшиғи деган нималарга номинациялар олиб, мукофотлар ҳам олганман. Шу Муҳриддинжон билан биз жуда яхши опа кейдик. Бир кун ҳали сиёҳ қурмаганман, яё юришни яхши кўрардим. Шу йўлда ёздим Сумбула деган шеърди. Келиб шундай санъат бўлимини бошқарардим Саодатда. Шундай столни устига қўйиб, Халима опам чақирдилар, бизни бош редактор эдилар. Байрам номерини тайёрлаётган эди газет журналда. Опан олдирайи чиқиб кетдим. Лекин эрталаб Муҳриддин келишлари керак эди. Мен байрам сонига уларни табрикларни аёлларга бермоқчи эдим. Кириб кетдим, мен озгина у ёрда қолиб кетдик, номер тайёрладик-да. Муҳриддин келганлар, мен жойимга ўтирганлар, шеърни ўқиганлар, стол устидаги. Ҳа, стол устидаги. Анча кутганлар, кейин Санобар опа, шу шеърингизни ҳеч кимга бермаг. Деб ҳали ҳеч жойи қат ёзиб қолдирганлар. Сайқал қилинмаган, ҳали ҳеч жойи қилинмаган. Тахрир қилинмаган. Шундай олиб кетганлар. Менга 7 март куни телефон қилиб турибдилар. Санобар опа, қўшиғингиз тайёр, эшитдик. Деб нимадан қўйиб юбордилар. Шунақа хурсан бўлдим. Бир оздан кейин бу қўшиқ йилнинг энг машҳур қўшиғи деб мукофотланди. Бу билмадим, балки Тангрининг инояти дегани шудир. Ҳалигача севиб тинглаймиз. Мен бу нарсани шунақа шеърларимни машҳур бўлиб кетиши, масалан, Охинжон раҳматлик Құрақыңда, Мамыр жон тоқтасы инфам білі нама қылышкен. Жүді көп қошықларымны екті одам айткен пәйтілері болған, бір-біріні білмәстен. Узымам тасадыфан ешіткен пәйтілерім. Бұ жүді ең бір кәтті рағбат. Доғыра. 80-ге кірсейзім, 100-ге кірсейзім, 18 яшта болсейзім. Бұнақа рағбатлы қамаге насиб қилишини истейман. Ўша болалардай қувонасиз-да. Тўғри. Шунинг учун ёзишга ҳаракат қиласиз. Албатта, албатта. Энди мен бу китобларим нимасига келсак. Айниқса мана ҳозирги кунда шеърлардан ташқари мана столимизда безаб турган жой китоблардан мана Жоним фидо. Жоним фидо. Публистик. Ясалган, айнан шу тўғрисида ҳам бир янгиликлардан баҳам кўрсангиз. Жоним фидо. Биринчи қисми. Аллақачон иккинчи қисми ҳам нашрдан чиқди, тўғрими? Чиқди. 2008-йил шу Оила жамият газетасида ишлаб туриб, қаҳрамонларимни бир сарҳисоб қилиб кўрдим. Улар, биласизми, 18 ёшида ёзган одамларим Ўзбекистон қаҳрамонлари бўлишди. Ахир ўша пайтгача жуда машҳур одамлар бўлиб кетишди. Шу мамлакатимизни кучли бир тараққиётига ҳисса қўшаётган кучли инсонлар бўлишди-да, уларни ҳаётини ибрат қилиш керак эди. Уларни тажрибасини ёйиш керак эди. Бу мен ёзган одамлар ҳаммага имконият яратган, имтиёз ўйлаб қўриб бериш керак. Замон қаҳрамонлари. Ҳа, замон қаҳрамонлари. Бу китобимда Ўзбекистоннинг машҳур одамлари ҳама соҳа бор. Мана варақлаб чиқди, кўряпмиз Санобар опа. Мутахассисларим. Санобар опа, мана бу китобни варақлаб, шунга амин бўляпмизки, бугунги кунда умуман жонажон ватанимизни у ёки бу соҳаларни ривожи учун ўзини ҳиссасини қўшган фидои инсонларимиз ҳақида чиройли-чиройли мақолалар ёзилган. Ҳатто биласизми, Дилнёз, қаранг, бир сарлавҳани олинг. Умр йўлларим темир йўллар билан боғланган. Сарлавҳани ўзи қарамиз нақадар кучлики эътиборни тортияпти ва инсон ногоҳон шу мақолани ўқигиси келади, тўғриси. Ва ўйлаймизки, бизга ҳадя этасиз бу китобни, чунки ўзлаб кутубхонамиз бор, биз қўйиб қўямиз ва фойдаланамиз. Ўйлаймизки, Ширчой дастурини бундан кейинги сонлари ҳам янада қизиқарли, янада мазмунли бўлишида мана ўз касбини моҳири, устоз журналист Санобар опа билан ҳиссалари қўшилади. Албатта. Раҳмат.
Endi odatda bu kitoblarni ko'rib, so'zlarimiz yuqori aytib o'tganimizdek, aynan jonim fido. Har bir kasb egasi o'sha kasbni u xoh san'atkor bo'ladimi, xoh doktor bo'ladimi, xoh butunlay boshqa kasb egalari bo'ladimi, ularni aynan siz bu yerda qanday qilib shu darajaga yetganlarini bir so'z bilan aytganda namoyish etgansiz, o'rganib chiqqansiz, to'g'rimi? Kerak bo'lsa jurnalistik tekshiruvlar ham olib borganlar. To'g'rimisan bir bor? Tahlil qilib, odamlardan baribir so'rab, surishtirib. Albatta, albatta. Keling, ayni daqiqalarda yana chiroyli to'rtta eshitsak sizdan. Chunki studiyaga shoira opamiz keldilar deguncha muxlislarimiz she'r eshitgisi keladi. Rahmat. Ma'naviy oziqa olamiz. Bo'lmasam ko'p she'rlarim mana shu suhbatdoshlarimdan keyin yozilgan she'rlar. O'shalarning ta'sirida yozilgan she'rlar. Men ko'proq o'sha yo'q yurganimda keladigan she'rlar. Bir dugonamga atab yozilgan. Jim. Yig'lama ko'zlaringni yum. Isyonlaring yashirgin erkam. Hislaringni dil qariga ko'm. Bugun sirdosh topmoqlik muhim. Dard kelganda sabrli bo'lgan bilsang azal ahli donishlar. Bu dunyoda abrlar to'lgan mungliq ko'zlar mag'lub emishlar. Qani jilmay, qaddingni tik tut, baxtdan masrur emish desinlar. Anduhlarim, anduhlaring qarog'im unut, do'stlar ko'rib bir bo'y o'stsinlar. Sinovlarga chidagin, chida, sabr tubi, quvonch azizam, toshlar chiqsa oshing ichidan peshonangga bitilgan bu ham. Ofarin, minnatdorchilik bildiramiz. Sanobar opa, ayni daqiqalarda muxlislarimizga tilaklaringiz, marhamat. Rahmat. Har bir odamning ko'nglida, har qanday odamning ko'nglida bir yaxshilik nuri bor. U yaxshilik nurini chiqarish esa yonidagi odamlarga bog'liq. Iloyim, yo'limizda uchragan hamrohimizning faqat yaxshiligini o'sha namoyon qilishiga sababchi bo'laylik. Shu ezgulik yo'lidagi xayrli amallar hamisha murodbaxsh bo'lsin. Va yangi yil barokatlik, fayzlik va rossa imkoniyat imtiyozlarga boy yil bo'lsin va ijodga ko'milib yashayveraylik-da. Minnatdorchilik bildiramiz, aytganingiz kelsin. Eng ezgu va samimiy niyatlar ham o'zingizga hamroh bo'lsin. Sizlarga ham katta rahmat. Katta rahmat. Ijodingizga baraka va chaqirganlaring uchun minnatdorchilik bildiraman. Tashrif uchun tashakkur. Ajoyib she'rlar, ajoyib suhbat uchun albatta. O'ylaymizki, kelajakda sizdan bundan-da ortiq she'rlar va albatta kitoblar kutib qolamiz. Faqat biz, balki teletomoshabinlarimiz ham. Albatta. Menga bir so'z ayting, gardlardan forig. Toki binafshalar atriga cho'may, menga bir so'z ayting, ko'ksimdagi cho'g' gurlasin, men sizni shu o'tga ko'may. Menga bir so'z ayting, devona sarkash, umrim bosib o'tsin hayot yo'lingiz. Bir kalom malhamdir, bir so'z bo'lar tosh, toshlardan asrasin inoyatingiz. Lekin juda ham so'zlarni chiroyli, albatta, ma'nosiga gap bo'lishi mumkin. Albatta, Sanobar opam bilan suhbatlashib, ma'naviy oziqa oldik desek, menimcha hech qanday mubolag'a bo'lmaydi. Fikrimizga teletomoshabinlar, muxlislarimiz ham qo'shilsalar ajib emas, Dilnayoz. O'zi umuman bugungi kunimiz o'zgacha tarzda o'tdi. Ko'rsatuvimiz boshida qo'shiqlar bilan qolaversa, Shod guruhining a'zosi, solisti Otabek Rustamov bilan juda ham ajoyib suhbat bo'lib o'tdi. Menimcha teletomoshabinlarimizga ham manzur keldi. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, bu haqidagi fikr va mulohazalaringizni albatta kutib qolamiz. Bizga yo'llang. Yana didorlashguncha xayr. Salomat bo'linglar. O'zimizning millida ko'rishguncha omon bo'linglar. Bizni uzoqlashmang.